Men Yiroq sahrodagi to'limi oddiy o'qituvchiman. Yerlikdagi kishilar meni burunqi paytida abandim deb chaqirib qo'ydi. Mening har bir kunim munbar oldida o'tmaydi. Ba'zida etiz qirlarda, kujun mahallalardagi ho'ylalarda kishilar ishigida muhtoj kishidek soatlab turib ketaman. Nimish qadamsiz? Ba'zi balalarni ota-onalari maktabga borg'izmaydi. Bundaq chaqlarda yuragim bak og'riydi. Ecrimiz ben kıyasıga. Kabalak kapla okutmayman. Dadam yaşılıp kaldı. Avarolar tepla balını mektepki basında, bu balını mektepki evet emmeymen. Ekremcan yaxshi bir o'quvchi, bola o'qib qolsin. Göz açkan Men sahro o'qituvchisining birla umidim bor. U bo'lsa-mu sahrodagi bo'lsin, nohidagi bo'lsin, har bir bola xuddi shahardagi bolalardek cho'qim o'qish kerak. Jahonni bilish kerak. Bu ularning aqlli huquqi. Ularning qo'lidagi kitob, qalam ularga eng yarashgan zinnat bo'g'isi. Buni hech kim tatib olmasligi kerak. Her birimizga berilgan eng katta sovg'at ma'arif. Chunki har qanday ko'ngilsizlik, ma'rifsizlikdan, nodonlikdan kelib chiqadi saboqdoshlar. Ras, balalar o'qish kerak. Gahi kunlari shaharda xizmat qiladigan menga o'xshash muallimlarga havas qilib qolaman. Ular azodi yo'llarda, qolayli qatnash vositalarida berib kelib ishlaydi deganlarni o'ylayman. Lekin munbarga chiqsamla, kallamdagi har qanday xiyollar allaqayoqlarga ketadi. Chunki oldimda menga g'uborsiz ko'zlarini tikib o'ltirgan bolalarim bor. Mening orzuyim ularni yaramliq bo'lsa-kan deyman. Ajrim yerda qolmasa, necha 10 yildan keyin ularni miskin, to'pi o'rlab turgan qiyofatda emas, ruhliq, nurliq simoda uchrassam, muallim yaxshimisiz deganida quchoqlab turib, peshonasiga so'yib qo'ysam deyman. Savoqdoshlar, esinglarda bo'lsinki, bir muallim, bir kitob, bir qalam, bir o'quvchi dunyoga ta'sir ko'rsatadigan qudratga ega. O'stan bo'ylab, qirla otlab. Har tongda muallim maktabga mangar aldirab. Mana bu bizning kundalik safarimiz, o'y xiyollarimiz. Men sahroning yo'lida oddiy bir odam. Men maktabda ham oddiy bir inson. Behisob dillarni uyg'otish uchun insonning ruhini qatarga qatgan. Men sahroning yo'lida oddiy bir oyoq. Men maktabda ham oddiy bir inson. Diyonat insonni ulug' deb bilib, tamanno kibrni to'zondek qop.